Siz uchun. Endi man bilaman-da, demak, o'sha boshlangan vaqti, o'sha shu birinchi qizimni olib kelgan vaqtdan boshlangan o'sha narsa, man xotiram ketishi, man turib, o'zimda o'zim turib chiqib ketib, qaytib kelib. Stress deyapsiz, a? Ana shu vaqtdan boshlangan. Stressdan boshlangan deyapsiz. Stress nimadan bo'ladi o'zi? Yo'qotishdan, qattiq qisilishdan. Yo'q, stress organizmda nima o'zgarsa, stress bo'ladi deb bilasiz. Кислотность muhit ko'payib ketishi, ha, pH 743 muhit. Meditsinaga o'qiganmizku, 7 yil ta'lim olganmiz. Кислотность muhit ko'payib ketsa, 743 muhit bo'lsa, balans bo'lsa, bizada hatto rak hujayrasi rivojlanolmaydi tanaga. Rakni rivojlanishiga parazit gijjalarni ko'paymasligi uchun biza muhit yaratib qo'yamiz. pH 743 muhit bo'lsa. A uni ong chastotalarimiz orqali olamiz. Qaysidir jarayonni ichkariga o'sha kirib, fikrlarimiz orqali biza fikrga kelamizda, ichkariga kirib ishlaydi, bizani hayotimizni moddiyatiga ishlaydi u. Bizaga kasallik olib keladigan aslida birinchi.